Urush 10 minglab kishilarni hayotdan olib ketadi. Lekin hatto eng qonli urush ham tabiiy ofatga tenglasha olmaydi. Qay biri dahshatliroq? Tufonmi yoki yong'in? Vulqon ko'tarilganda omon qolish imkoni bormi? Qor ko'chgandachi? Afsuski, barcha holatlarda ham omon qolish imkoni minimal darajada. Demak, bu insoniyat tarixidagi eng dahshatli 10 ta tabiiy ofat. Monpeli vulqoni, 1902-yil. 1902-yilning 8-mayida ko'p yillar davomida tinchgina mudrab yotgan Monpeli vulqoni kutilmaganda portladi. Bu halokatni shunchaki otilish deb bo'lmaydi. Lava oqimi va tog' jinslari bo'laklari Martinikining asosiy porti San-Pyerni deyarli yo'q qildi. Atiga bir necha daqiqa ichida 36 ming kishi halok bo'ldi. Xitoydagi suv toshqini, 1931-yil. 31-yilning boshi butun Xitoy xalqi uchun katta sinov bo'ldi. Zamonaviy tarixchilar insoniyat tarixidagi eng yirik tabiiy ofat deb atovchi dahshatli toshqinlar seriyasi deyarli 4 million kishining hayotiga zomin bo'ldi. Korshadagi yong'in 2, 1936-yil. 1936-yilning yozgi mavsumi juda issiq keldi. Shamol qishloq yaqinida boshlangan yong'inni kuchaytirib yubordi. Olov odamlar tomon harakatlanar edi. Tunda qishloqqa poyezd yaqinlashdi. O'rmon qutqaruv ishlariga tayyorgarlik boshlandi. Oxirida xavf darajasi juda yuqori bo'lganida tarkib uzoqlashdi. Qishloq aholisi xodalar ustida o'tirardi. Poyezd kanalga yaqinlashayotganida yog'och ko'prik yonayotgandi. Undan xodalar bilan yuklangan tarkib yona boshladi. Odamlar tiriklayin yonib ketishdi. Birgina tunning o'zida 1200 ga yaqin kishi halok bo'ldi. Uaskarana ko'chkisi, 1970-yil. Peru qirg'oqlaridagi zilzila ikki o'rkachli Uaskaran tog'ining shimoliy yonbag'rini beqarorlashtirdi. Muz va qoyalardan iborat ko'chki soatiga 180 mil tezlikda pastga qarab qulay boshladi. Uaskarana etagida joylashgan Yungao shaharchasi 80 million kub metr loy, muz va qorni qarshi oldi. Qishloqning 25 ming aholisidan birortasi omon qolmadi. Bxola sikloni, 1970-yil. Ushbu tropik siklon zamonaviy dunyoning eng halokatli ofatlaridan biri deb tan olindi. Ganga deltasi oroliga yopirilgan bo'ron to'lqini yarim million kishini hayotdan olib ketdi. Raqamlarga yana bir bor e'tibor bering. 500 ming kishi atiga bir kunda yo'q bo'ldi. Erondagi bo'ron, 1972-yil. Dahshatli qor bo'roni bir hafta davom etdi. Eronning qishloq hududlari 3 metrli qor qatlami bilan qoplandi. Ba'zi qishloqlar ko'chkilar ostida qoldi. Oxir oqibat hukumat 4000 kishining halok bo'lgani to'g'risida ma'lum qildi. Tanshan zilzilasi, 1976-yil. Bu tabiiy ofat Xitoyning Tanshan shahrida ro'y bergan. Tungi soat 4 lar atrofida 22 kilometr chuqurlikda eng kuchli zilzila sodir bo'ldi. Shahar yer bilan yakson bo'lgan. 655 ming kishining hech biri omon qolmagan. Davlatpurdagi bo'ron, 1989-yil. 26 aprel tongida radiusi 1,5 kilometrdan oshgan halokatli bo'ron kuzatildi. Biroz o'tib bu gigant Bangladeshga yopirildi. Bo'ron butun uylarni osonlik bilan havoga ko'tarib tashladi. Bir kunning o'zida 1,5 ming kishi halok bo'ldi. Yana 12 ming kishi shifoxonaga joylashtirildi. Yevropa jaziramasi, 2003-yil. 2003-yilning yozida avj olgan jazirama 70 ming kishining hayotiga zomin bo'ldi. Hukumat vakillarining ta'kidlashicha, mahalliy sog'liqni saqlash tizimi bunday misli ko'rilmagan vaziyatlarga tayyor bo'lmagan. Shunisi e'tiborga loyiqki, sinoptiklar taxminan har 13 yilda bunday issiqlik hujumlari takrorlanib turishini ta'kidlashgan. Tinch okeanidagi tsunami, 2004-yil. 2004-yilning 26 dekabrida ro'y bergan suv osti zilzilasi juda kuchli tsunamiga sabab bo'ldi. Zilzilaning o'zi esa butun insoniyat tarixidagi eng kuchli silkinishlar orasida 3-o'rinni egalladi. 15 metrdan balandga ko'tarilgan to'lqinlar bilan kuzatilgan tsunami Indoneziya, Shri-Lanka, Tailand qirg'oqlariga yopirilib kelgan va 250 mingdan ziyod kishini hayotdan olib ketgan.